Assalomu alaykum. Londondan BBC barnomasini tomosha qilmoqdasiz. BBC yangiliklari bilan men Gulsevar Zamon. Koronavirusga qarshi vaksin qachon tayyor bo'ladi? London olimlari inqilobiy ahamiyatga ega vaksinni insonlarda sinashni boshlashgan. Afg'onistonda jugi sozanda bo'lib tanilish osonmi? Mardum orasida hoji rangin panja tilloyi nom bilan mashhur dumbrach hikoyasi. Ma o'zim shu yaxshi ko'rgan sozim shu galabog' deydi, bir sozi o'zbaki bo'l. Shu galabog'i maymana deydi, o'shanga mana ko'p o'z dumbra qurishim keladi. Afg'onistonda keyingi 24 soat ichida koronavirus bilan bog'liq 276 ta yangi holat aniqlangan. Afg'oniston Omma sog'liq vazirligi hisobotiga ko'ra, o'tgan bir kecha kunduzda 932 ta sinov namunasi olingan. Dunyoning boshqa bir burchagi Londonda esa Imperial College olimlari koronavirusga qarshi yangi vaksinni insonlarda sinovdan o'tkazishmoqda. Yuzlab ko'ngillilar jarayonda ishtirok qilishmoqda. Oxford oliygohi mutaxassislari ham o'z barnomalari doirasida sinovlarni boshlab yuborishgan. BBC xabarnigori Fergus Walsh lavhasi. Ilm fan hech qachon jahon bo'ylab sog'liqqa tahdidga shu qadar tez javob bermagan. Odatda yillar davom etadigan narsa oylar davomida qilingan. Hozirda 120 dan ortiq koronavirus vaksini bo'yicha tahqiq olib borilmoqda. 13 ta vaksin esa sinovdan o'tkazilmoqda. Chinda 5 ta, Amerikada 3 ta, Britaniyada 2 ta, Avstraliya, Olmon va Rossiyada esa 1-1 tadan. Yer yuzidagi 7 milliard odamning himoyasi uchun bir nechta samarali vaksinga ehtiyoj bor. Londondagi Imperial College bilim yurti yangi sinovlarni boshladi. 39 yoshli Kati vaksin oladigan 300 ko'ngillidan biridir. 4 hafta ichida u ikkinchi kuchaytiruvchi vaksin dozini oladi. Bu men yordam berishim mumkin bo'lgan narsani bilmaslikdan kelib chiqqan deb o'ylayman. Vaksin bo'lmaguncha hayot oddiy holatga qaytmaydi. Men ushbu jarayonning bir qismi bo'lishimni xohladim. Bu sinov muvaffaqiyat bilan yakunlansa, kuzda yana 6000 ko'ngilli emlanadi. Vaksinning samarali bo'lishini bilish uchun sinovlar chet elda virus faol bo'lgan joylarda ham o'tkazilishi kerak. Agar ishtirokchilarimizning muvaffaqiyat tizimlari yaxshi bir shaklda javob berishiga ishonmasam edi, men bu sinovda qatnashmasdim. Lekin bu vaksinning samarali bo'lishini bilish uchun ancha vaqtga ehtiyoj bor. This is a really unusual. Bu haqiqatan ham g'ayrioddiy vaksin. Tarkibidagi masnaviy genetik kod hazala hujayralariga koronavirus yuzida joylashgan sunbula proteinni ishlab chiqarishni buyurishi kerak. Bu antibodiylar paydo bo'lishiga turtki bo'ladi. Va antibodiylar kelajakda koronavirusga duch kelganda ehtiyot bo'lishlari kerak. Va agar faol bo'lsa, mikrobning oldini olishi kerak. Bularning barchasi hech qanday virusni o'stirmasdan sunniy ravishda yaratilgani uchun vaksinlar juda suyuq va katta miqyosda ishlab chiqarilishi mumkin. Imperial College kelgusi yozgacha Britaniyada 40 million odamni emlash uchun yetarli dozga ega bo'lishi mumkinligini aytadi. Ammo sinovlar avval vaksinning xavfsiz va samarali ekanligini ko'rsatishi kerak. Koronavirus pandemiyasi manzarasida sizning hayotingiz qanday kechmoqda? Hikoyalaringizni Facebook sahifamiz orqali bizga yo'llashingiz mumkin. YouTube'da esa kanalimizga obuna bo'ling va kundalik dasturlarimizni to'liq shaklda tomosha qiling. Bizni internetdan BBC Uzbek Afg'oniston deb qidiring. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Iron Defo vazirligi nozik harbiy majmua yaqinida yuz bergan yirik portlash ortidan kelib chiqqan yong'in tez nazorat ostiga olinganini aytdi. Vazirlikka ko'ra, Tehron yaqinidagi Parchin majmuasida yuz bergan hodisa gaz portlashi natijasida kelib chiqqan. Avstraliyaning Viktoriya eyolatida koronavirus hollari keskin ortishi ortidan do'konlar
hojatxona qog'ozlari va boshqa kundalik ehtiyoj mollari sotib olish miqdoriga cheklovlar kiritmoqda. Maqsad odamlarni vahima ichida bunday mollarni keragidan ortiqcha g'amlash urinishlarini to'xtatishdir. Ijtimoiy tarmoqlarda pandemiya boshlangan vaqtdagi kabi do'konlar tog'chalari bo'shab qolgani aks etgan videolar tarqalgan. Hindiston rasmiylariga ko'ra poytaxt Dehlida koronavirus hollari ortayotgan bir paytda antibody sinovlar boshlanmoqda. Sinovlar orqali shifo topganlarni aniqlash va tanada virusga qarshi immun tizimi shakllanadimi yo'qligini o'rganishdir. Maharashtra iyoloti va Mumbayda ham koronavirusni yuqtirish keskin ortgan. So'nggi 24 soat ichida mamlakat bo'ylab 17 ming yangi holat qayd qilingan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bugun 75 yoshini nishonlamoqda. Tashkilot ilk bor 51 davlat ishtirokida tuzilgan bo'lsa, bugungi kunda uning safi 192 taga kengaygan. Tashkilot dunyo bo'ylab taraqqiyot, o'charchilik va qashshoqlikka barham berish, sog'liqni saqlash va ma'rif barnomalariga ustida ishlaydi. Italiya va Tunis olimlariga ko'ra, iste'moldagi ayrim mevalar va sabzavotlarga plastik zarralar singib ketmoqda. Olimlarning aytishlaricha, plastik zarralar bilan eng ko'p zararlangan meva bu olma bo'lsa, sabzavotlardan sabzidir. Ilmiy tadqiqotlar plastik zarralar bug'doy ekinlar tomirlariga ham so'rilgan bo'lishi mumkinligini ko'rsatgan. BBC'da sport yangiligi. Liverpool ishqibozlari klubning oliy ligadagi g'alabasini nishonlashmoqda. Muvaffaqiyat Chelsea Manchester City'ni mag'lub qilishi ortidan kuzatildi. Liverpoolning oliy lig bellashuvlaridagi oldingi g'alabasi 30 yil oldin kiritilgandi. Jugilar hayoti qaysi mamlakatda bo'lmasin oson kechmasligi. Ular aynan kelib chiqishlari bois quvg'in va kamsitishlarga ro'baro bo'lishlari haqida ko'p gapirilgan. Qolaversa, ko'chmanchilik jugilarning tahsil olish va yo muqim kasb egasi bo'lib yetishishlariga to'siq sifatida ko'riladi. Jugilar hayoti Afg'onistonda ham ko'p farqli emas, ammo hojirangin mardum orasida mohir sozanda sifatida tanilgan. Xabarnigorimiz Hayot Shaybon u bilan koronavirus pandemiyasidan oldin suhbatlashgan. Cholaydim. Shu o'z qomlarimdan bir Raymulla degan bor edi. Shu meni maydaligimga o'sha menga do'mbirani bundoq chal, undoq chal deb o'sha menga o'rgatgan otamlar aytadi. So'ra shu biron o'noshiga kirdim, so'ra o'zim bir soz, ikki sozni o'zim chalib ketdim. So'ra bo'lsa یاش که شو بون بی شو بون آلتوگه کرده ساره بر سغلام سخی بویغاق دیگم بارده شو برغانگه شو عوضخان کشخچه ساره بوشه بر تویگه آلو بارده یکی تویگه آلو بارده شو تشویق مردم بنن شو تشویق بوشه غلام سخی بویغاق حاجی محمد چوب باشنه شو لگه ساره چلدم نما اوچون دنبرانه تنلگنسیز نما اوچون دنبرانه تنلگنسیز او وقت من شو برغانگه بولترهیدم بنا غرب سوال خود تازه چخده او بلش شو مردم شو دومرانه کوب یخش گوریده نموشه بچن ساره من شو دومرانه مایتم شو یخش ساز حالا شو کچلم شو تویلگه بارمز اگر بون تا ساز بسیم ایتادو مردم شو دومره بسه دیده وزینگز این یخش کرگین کوینگز سازینگز قیسی برده من وزم شو یخش کرگن سازم شو گلباغ دیده بر ساز وزبکی بابا شو گلباغ میمنه دیده بوشنگه منه که وزم خوشم کلده
Oysa, mana bu jashinvora bo'ldi, Shibirg'onda siz g'olib chiqdingiz. O'sha g'olib chiqqan vaqtingizga o'zingizni qanday his qildingiz? O'sha yerga shu Rabar soyibda qasriga, o'sha yerga bir jashinvora dambora bo'ldi, biron 60-70 ta dambora namozlar bor edi. Sonra o'sha yerga mana taqdirnoma berdilar, ush safari xorij berdilar. Ko'p tashviqi mardum bilan o'sha yerga sonra bizga panjati loyot qo'ydilar o'sha yerga qasrga. Kim panjati loyot qo'ydi sizga? O'sha yerga o'sha dovallar bor edi, o'sha e'lon qilayotganlar. Hatto ojrangini panjati loy deb o'shalar e'lon qildi. Maqsad odam bironta aytganda shu ko'p tashviq qilsa yo odam ko'p tapqush bo'ladi, yo odam deb yig'lamog'i keladi bu. Shartgani. Yig'ladingizmi yo? Ha, yo, uncha mardumni tashviqi bilan xo'p bir jigar qonam bo'ldi ki, men aytdim, qarang, shuncha mardumni ichidan ki, birodarjon, bir bizniki bu mardum tashviq qildi, bunoq nima qildi deb. Hoysa, farzandlaringizga do'mbirani o'rgatganmisiz? Men molli xudo 9 ta o'g'il bor, 8 ta qiz bor. Yangi nechta? 2 ta. 2 ta fomil. Mana bir shu zamon bir o'g'lim do'mbira chaladi. Boshqa bir 2 ikkita uchtasi zerbag'alay namoz. Zerbag'alay ham choladilar. Zamon xo bir umidimiz borki oyanda biz agar qarasak mardumni xizmatiga sora shu zamon shat do'mbirachi bo'lsa. Sizga mardum qandoq ko'radi? Jamiyaga sizni mardum qandoq qaraydi? Qanday munosabat ko'rsatadi? Men xo'voqan shu mardumdan ko'p xushman. Shu chi Shibirg'on bo'lsa, Maymana bo'lsa, Saripul bo'lsa, Yosamangon mazor. Bozorlarga yursam ham hoji soyib deb har qaysi har yoqdan qishqiradi ki, hoji soyib deb. Maqsad yaxshi ko'radim mardum. Men ham hamisha shu mardumni xizmatiga mana 35 yil bo'ladi shu do'mbirani. 35 yil, 36 yildan beri shu mardumni ichiga men cholaman. 2 yil avval Kovulga bir mahfilga choldim. Shu 2 yildan beri ham shu to'ylarga boramiz, shu kecha 20 qallaku farmoyish keladi hoji soyib o'sha sozni chaldi. Qani bizga bir qancha soniya chalib beringiz, nima ekan bu? Zamon mayda mayda tablasa. Nega uchun nega bunda bir joyga yashayapsiz? Masalan, mustaqil sizga uy yo'q, joy yo'q menimcha. Shunda bir gapmi? Yo'q. Bizga qani mana shu ko'rib o'ltirib shu g'aribona bo'y. Aytadi hoji soyib deydi, sizga bizlar joy beramiz deydi. Shu bo'g'ilaringiz bilan kelib o'ltir deydi. Yo, hovli beramiz ham deydi. Sonra men aytaman, biz bo'lsa shu yerga bir Garchi qo'qomlarimiz shu yerga mazorga bir 300 voy bor. Shu yerga men bir 50-60 voy bilan shu yerga o'ltirgan. Sonra men aytamanki, biron joy topilsa-ki, shu 60-70 voy bilan bu yerga borsam, shu o'z qomim bilan shundoq bir yana joy tuzasam, o'ltirsam deb orzum shu.